hayot muammolari ko'p bo'lgan katta bir ko'cha erkak kishi mana shu ko'chada qiynalib mashaqqat bilan kelar ekan agar ayolidan unisini mehrni topsa bu mashaqqatlarni yengishligi bulagi sabr qilishligi oson bo'ladi agar er xotin o'rtasida iymoniy aloqa bo'ladigan bo'lsa bu xonadonni hayotdagi mashaqqatlarni yengishi oson bo'ladi tof kesangiz ham xursand tof kelmasangiz ham xursand habersaiz ham rozi ha bermasangiz ham rozi Buni ayol ne'mat birodarlar robbana hasana parvodigoroh bizga dunyoda hasanot bergin va fil oxirati hasana oxiratda ham hasanot bergin Dunyoda hasanoti deyildi ulamolar tomonidan soliha edi. o'g'il bola agar senga mo'mina soliha qiz duch kelgan bo'lsa dunyo